Yeni mülahazalı bir fikirler var dostlar. Ben bugün bir post koydum. Postunu nima deb koyduk? O'sha ko'pchilikni boshini aylantirgan, ko'pchilikka muammo bo'lishiga sabab bo'lgan hodisalarni achiq haqiqatini, achiq natijasini ko'rsatib aytyapmizki, mana holat. Biz aytgan hodisalar afsuski ro'yobga chiqdi. O'sha O'rta Sharq siyosati u boshqa din vakillarini istilohi bilan, lug'ati bilan ishlatilsa, al-ardul mav'ud hodisalari, va'da qilingan yer hodisalari. Turklarni siyosati bilan aytilganda, büyük O'rta Doğu projesi deydi. Büyük O'rta Doğu, ya'ni katta O'rta Sharq davlati. To'g'riroq, Yahudi davlati. Rejalari borligini aytgan edik. Ular bu rejani amalga oshirar ekan, o'sha regionda musulmonlarning qoni ko'proq to'kilishini, ularning qoni ko'proq oqishligini, mamlakatlari ko'proq vayron bo'lishini planini tuzishgan. Bu plan miqyosida, bu reja davomida o'sha diyorlarda, musulmon o'lkalarda, Arab bahori nomi bilan boshlangan inqiloblarning orqasida musulmonlarni zaiflashtirish loyihasi yotgan. Aytgan edik bu gapni? Aytgan edik. Biz aytsak bizga ustimizdan kulishganmidi? Kulishgan edi. Biz nima degan edik? In tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun deganmidik? Biz nima masxara qilyapsizlar u gapimiz, ha? Biz ham Nuh alayhissalomning gapi bilan sizlarga javob beramiz. Biz ham bir kun sizlarni masxara qilamiz degan edik. Nima bo'ldi? O'rta Sharq regionida kuchli bo'lgan, armiyasi bo'lgan, quvvati bo'lgan, atrofga bemalol o'zini gapini o'tkazishi mumkin bo'lgan ikkita katta davlat cho'kdi. Iroq davlati yo'q bo'ldi, yo'qotib yuborishdi davlatni. Uni rahbarini qurbonlik kuni masxara qilishib, butun musulmonlarni ustidan kulishib, qurbonlik kuni osishdi. Qurbon hayiti kuni. Shunga xizmat qilayotganlar kim? Kim shunga xizmat qilayotganlar? Abdulloh Zapal, Sodiq Samarqandiy, Yusuf Davron. Ular o'sha joyga borib olib, o'sha joyga borib olib, ya'ni Turkiyaga borib olishgan, o'sha siyosiy poligonga kirib olishib, askar to'plashdi. Butun musulmonlarga qarshi, butun İslam ummatiga qarshi yangi fikrlarni, hech kim aytmagan gaplarni, hamma to'g'ri yo'ldan ketib turibdi, ular chiqib olib turib, qo'lni ko'tarib amin deyish bid'at. Maturidiylar aqidasi adashgan. Alloh osmonda degan umuman musulmonlarning ichida kerak bo'lmaydigan, balki musulmonlarni bir-biri bilan urushtirishlikka, nafratlanishlikka sabab bo'ladigan, o'zini diyorini kofir diyor deb tashab ketishiga bahona bo'ladigan gaplarni ko'tarishdi. Maqsad nima edi? Maqsad o'sha joyga olib, hech bir ma'noli, mantiqli gap yo'q. Islom ummatini oyoqqa turg'izadigan gap yo'q. Islom ummatiga foydali bir proyekt taqdim qiladigan gap yo'q. Faqat shu kelinglar, qurol ko'taringlar, basharasini bekitib olgan Ibrohim Muvaqqitga o'xshagan 3-4 ta hezalak bolalar bor, bo'ldi. Hezalak bolalar ko'chaga chiqsangiz qochib ketadi. Kelinglar, kelinglar deydi. O'zi qatta yuribdi, o'zi Shvetsiyada yuribdi. O'zi qatta turibdi, Turkiyani ichida o'tiribdi. Natija nima bo'ldi? Ayni endi sizlarga insof doirasidagi odamlarga xitob. Masalan, Ibrohim Muvahid nomini qo'yib olgan hezalakka bizning gapimiz yo'q. U zotan hezalakligini e'lon qilgan odamlar. Abdulloh Zapal adashdim, adashdim, oho, adashdim deb yana qaytadan o'sha bir paytlar IShID nima qilib yetuvdi? Jabhatun Nusrani kofir deya turdi. Endi Jabhatun Nusrani maqtab turib, IShIDni adashgan deyapti. Endi kecha Rajab Toyib Erdo'g'onni kofir deya turdi, bugun kelib Rajab Toyib Erdo'g'on kofir emas deyapti. Kecha saroy mullalari undo deya turdi, bugun chiqib Turkiyaning saroy mullasi bo'linglar, kelinglar deyapti. Shunga ergashib yurgan, shuni orqasidan yurgan bolalarga, uni ota-onalariga, uni yaqin do'st-birodarlariga aytyapman men. Hoy ko'zingizni ochinglar, bu Zapal bu. Sizlarni Zapal qiladi bu.
Endi nima bo'ldi? Sizlarga bitta narsa qo'yib ber, aytib beraman, o'qib beraman hozir. Yozir. Qanaqa bilan yozgan edi u? Ha, qattiq xey bilan yozgan ekan, to'xtab turibdi. Zo'r narsa aytib beraman sizlarga. Ya, yo'q. Hozir. To'xtab turibdi. Bismillah. Ha, sizlarga bir anaqa maqtab qo'yay. Ye buni bir endi qani buni. Starbucks o'rniga qahva degan qahva bor Toshkentda. Qahva nomi o'zi, brend nomi. Kofelari zo'r. Ichish tavsiya qilaman. Bay ko'pdan urib ketay bir yo'la. Mana qarab turinglar. Ahmad Muhammad degan profil bor. Ahmad Muhammad mana. Mana shu profil. Bu profil yozyapti. Bu profil. Abdullah Zuparri avliyo qilib ko'rsatgan, Sodiq Samarqandiyni Qo'shtirno ichidagi mutanabbi qilib ko'rsatgan odamlardan. Havorichlarni urg'ochi kampiri bu. Ko'p mana shuda aka, ustoz deb yurgan tagida profildagi odamlar bor. Bu xotin kishi bu. Ahmad Muhammad degan profil orqasida xotin kishi o'tiribdi. Xotin kampir. Kampir haligi Climax davrida nima qilishni bilmay o'tirgan kampir bu. O'tirib olib, hani taqma tishini taqib, voy bodajonlarim, bir sizlarni qurbonlikka chaqirib qo'yay. Nimaga tishlaringiz so'yloq desa, seni yeyish uchun bolam deydi, shunaqa odam bu. Ahmad Muhammad. Buni ayol kishi desam, bu bilan apo-chapo gaplashib yurgan aka, bratan deb yurganlar bir kuni shunga o'xshagan profilni. Menga "Oy, nima qilsan erkak kishini ayol deyapsan?" deb menga tashab qoldi. 3 kun o'tmasdan haligi profil yozyapti. "To'g'ri, men ayol kishiman, nima qilay? Nabiramning nomini qo'yib olganman" deyapti. Ahmad Muhammad, seni reklama qilyapman. Bismillah. Bizni reklamamiz yo o'stiradi, yo o'ldiradi. Yozyapti, qarang. Abdullah Zufarni o'sha kutib topgan bolam deb yurgan edi bu. Abdullah Zufarni yozyapti. Bo'ldi, 14 soat o'tdi qo'yganiga. Bo'ldi, Zufar ham endi ashrorlar qatori. Raddiya berishga ham arzimaydigan bo'mag'ur kitoblar yuklangan eshaklar qatoridan joy oldi men uchun. Bu kampirsho. Qo'shtirma ichida qarang. Erdo'g'onni takfiridan qaytibdi. Raddiya bermaysizmi deb hech kim yozmasin. Chunki raddiya bermayman deb irshaygan 3ta anaqa qo'yib qo'yibdi. Buni tishi yo'q-ku. Bu irshaygan smaylik qo'ysa, men uni tishini ko'raman, ya'ni so'yloq tishini. Boshqa gapiradigan gap qolmagan joyga yetib keldik. Endi yetib keldingmi? Ha, kampir. Endi yetib keldingmi? Hozirgacha u zapalga ergashib qurbon bo'lganlarga kim javob beradi? Ha? Sanlar endi yetib keldilaringmi? Suriya vayron bo'ldi, Iroq vayron bo'ldi, Libiya vayron bo'ldi. Endi yetib keldilaringmi? Biz san sharafsizlarga bundan 3 yil, 4 yil, 5 yil oldin aytayotgandik, "Oy, noto'g'ri joyga ketyapsanlar" deb. Tagida yozyapti Abu Umar degan profil. Link biring ustoz deb. Ey, setak bu ustoz emas bu, bu kampir bu. Ahmad Muhammad profili orqasida kampir o'tiribdi. Bilmaysizlar kimga ergashib ketganlar deydi. Kim linki tashab qo'yibdi. 4-chi dars ekan. Nimaga Abdulloh Zafal dars qiladi, Abro Muxtor dars qilmaydi? Mana dars. Biz darsni hayotiy beramiz. Bizni darsimizni olayotgan odamlar hayotdan ko'radi. Ha, haqiqat shunaqa ekan deydi. O'tirib olib uni kofir, buni murtad deb o'tirmaymiz biz. Biz hayotni darsini beramiz. Nimaga? Hayotdan dars olganmiz. Bizni ustozlarimiz hayotdan dars olgan. Uni ustozlari hayotdan dars olishgan. Ular yashagan regionga Qur'on oyatlari nozil bo'lgan.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını yaşaganlar. Yaşab turganlar da Kur'an ayetleri nazır bugün. Bu hayati tecrübenin üstüge kurulgen, Kur'an'ın özünü yodlap alıp, hadisini özünü okup tercüme kılıç bilen bir cahaya itibarı bu meydir dostlar. Onun hayati tecrübesini, arkasındaki ilmi hakikatini, sebebin nüzulünü bilmeyince bu meselelerde gap gapirişke hiç kimde hakkı yok. Geçe bittesi erkin itiraf itikadke kirib alıp, Müslim degen profil. O kafir, bu kafir diyebdiz. Bitti ilmi istilahını sorarsa, bilmiyim ben diyebdiz. Takiyye kılıyabdi. Ular konu kange batkan adamlar, havariş adamlar, kirvalıp özünü bilmegendik tutuyabdi.